White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't sleep. Bir manchang keldi. Ishqilib bizani sinfga kelgan bo'lsa. Obbo, arvohga o'xshaydi-yu. Nima qilibdi? So cynical. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puffed. Xullas, bolalar, sizlarga yangilik bor. Qanaqa yangilik? Sinfimizga yangi o'quvchi keldi. Kiring. I'm the bad Assalomu alaykum. guy. Duh. Forma qani? Keyin darsdan kiyib kelaman. Xo'p, yaxshi. Tanishinglar, Rahmatjon. Zarnigor, tur, Samadlarni oldiga o'tir. Rahmatjon, Shirinni oldiga o'tir. I like it when you take control, even Ey, to'g'ri. I let you play the role. I'll be your enemy. Likes to sing along with me, but she won't sing the song if she Shirin, siz bolalarimiz safiga qo'shilish niyatingiz yo'qmi mabodo? So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always Ha, man nima qildim? I'm that bad type, make your mama sad type. Man nima qildim? I'm that type, Zo'r qilding. Nima qilarding? Bo'pti, ketdik. Qara, mana buni ham yesak bo'ladi. Mana shuni yesak bo'ladi. Eshitdinglarmi? Sinfga bitta Romeo ketdi. Nima qilib tushungan? Qiz zaponli oq bo'layotgan ekan. Ana o'zi. Yuringlarchi, tanishib olamiz. Ha, shu oyi ertadan formani kiyib kelaman. Eh, bor anoni chaqir. Ukasiz chaqiryapti. Kim? O'zi kelsa? I'm a criminal. Mama, I'm a criminal, criminal, criminal. O'zi kelsin deyapti. Tushunmadim. Мама, мама, криминал с голыми руками. Nima bo'lyapti? Nima bo'lishi kerak? Tushunmadim. Не коснулась, так это пока. Ладно, мне пора, братка, пока. Мама, мама, криминала. Sanlar nima qilyapsanlar? O'zi san zo'rg'a ilinib turibsan. Qisib yurmasang maktabdan haydalasan. Eshitdinglarmi? Yangi kelgan bola maktab bahani uribdi. Yo'q, e, rostdanmi? Ona bolam. Ha? Sho'r давай. Ey, san qol. San o'zi bugun kelding. Ey, qaytib urushganingni ko'rmay. Yana bir marta urushsang, kelgan joyingga ketasan. Tushundingmi? Chiq xonadan. Sen mani kimligimni bilasanmi? Oddiy cho'rtsan-da. O, Pichirla. Sen bilan keyin gaplashamiz. Ha, nima qiziq bo'lyapti? Odam ko'rmaganmisan? Ey, mani ustoz bor, kecha nimaga ani sollov yoniga o'tkazib qo'ydi, bilmayman. Shirin? Eshitdingmi mani? Yo'q. Ha, nima deding? Ana yangi kelgan bola bor-u. O'shani ismi mabodo Farhod emasmi? Ikkalalaring Farhod Shirin bo'lib yurardinglar. Ey qizim, bor xonangga kir. Ey, qarang. Xo'p dedim-ku. Bo'pti. Qizimni oynada ko'rasan. Keling, men yordam beraman. И снова по ночам мне снятся твои голоса. Я не Справлюсь с этой болью сам. Ey, yangi kelgan bola. Ha, уже maktab pahani bo'ldi-yu. Yo'g'i. Qalaysan? Qalay oyog'ingni? Ketdik, dars boshlandi. Manimcha bu bola maktab bahani bo'ldi-yu. Ha, kecha urushganini o'zim ko'rdim. Rahmatjonni hamma maktab pahani tishyapti. Bugun bilib olamiz kim pahanligini. Birga bir chiqasanmi? Ha. Qiynalib qolasan shekilli. Plan bor. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Hurmat shart emas. Mama, I'm a criminal. Ey, menga qara. Kecha problemaga nima aralashding? Sanga nima? Maktab pahani kimligini ham aniqlolmay qoldik. Mana kelyapti pahan. Ey, hazillashmalaring. Ey, sanga nima bor edi ishkalda? Sanga nima? Abba. Sanlar bilan til topish qiyin-da o'zi bor. Ovqatlanamizmi? Men ovqatlanmayman. Nima? Shirinni oldiga borishim kerak. Mazasi yo'q, darsga kelmadi, bilmaysanlarmi? Bilganingni qil. Do'sti bor yo'qol. O'zi qanaqa ovqatlar bor bu yoqda? Nimasi bo'ldi? Yaxshimisiz? Turing, turing. Xola, bering. Oyi, yaxshimisiz? Oyi, yuring uyga, kuzatib qo'yaman. Bolam uyalib qolma yana. Nimaga uyalaman? Kimdan uyalaman? Ketdik, yuring. Birga bir chiqishga aqling yetadimi? Yetadi. Shunda pahan kimligini ham aniqlab olamiz. Darsdan keyin maktab orqasidagi stadionda. Aqling yetsa kel. Ketdimi ishkalga? San nima kiyimingni almashtirib olding? Ishkalga boraman. Urushmaysan birga bir dedi-yu. Ular bir o'zi bormayapti. Urushmaysan lekin. Boraylik, hal qilamiz. Allo. Assalomu alaykum. Oyimlar? Qo'l bor, bor, bor. Men atmay qilaman ishkalni, borgin. Hozir. Qani ona qizim? Mana turibsan-u. Marhamat piyolasin, odasin, qo'rasin, shunda hid piyolasin, berasin. San jinni bo'lganmisan? Ne o'zing bording? Qara ahvolingni endi. O'ldirib qo'yganda nima bo'lardi? Nima bo'ldi? Hech narsa. Ko'rmaysanmi? Bir o'zi chiqib urushib o'tiribdi. Bilmayman, bitta stadionda bo'lsa kerak. Ey, ey, qatga! Bo'ldi. Qalaysan? Nima gap? So'msan? Yaxshi bo'lib qolding? Normalniy. Og'rimayaptimi? Bo'ladi. Короче, darsga kirgim kelmayapti. Mani ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Man yo'q, maktab ancha zerikarli bo'lib qolgandir-a? Oo! Mana bu красавчик kim? Maktabimiz yangi pahan-ku. Yangi pahan deysanmi? G'iyoschi? G'iyos urib qo'ydi. Serios? Nima? G'iyosni urib qo'ydi. Ha. Lekin hech qaysi qizga urolmayapti. O'zi bitta narsada, bu bolachi uncha-munchasini mensimaydigan xiliga o'xshayapti mani nazarimda. Samira kelyapti. Vashsha turqi so'g'ida shu qizi. 2 kunda o'sha bolani o'zim uraman. Rost. Kim deb o'ylayapsan? Menga endi вообще yoqmaydi ishon. Xo'p, qanchadan o'ynaymiz? 200. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Narsa. Nima yo'ling topolmayapsanmi? Nima edi? Normal yo'l. Sandan so'raymanmi? To'xtanglar! San oyog'ing o'sib qoldimi? Ha, basharingga shu. Ey, mazangni qochirib tashlayman. Bo'ldi, qil. Passa na boca, bota na cara, bota onde quiser. O nome Nima qilyapsanlar? Sanga nima? Bor, darsimga kir. Yur sanam. San bilan hali gaplashamiz. Gaplashamiz. Rahmat sizga. Nima deysanlar? Nima yomon o'sib ketyapti. Bor, suv olib kel. Bor, o'zing ol. Tushunmadim, o'sib qolibsanmi? Nima? Menga ham bor. Tushunmadim. Kuching yetsa bor, Rahmatjon bilan tushundingmi? Hali ko'rsataman Rahmatjoning. I love you like a love Bo'ldi, o'zing ketib qoldingmi? I love you like a love song, baby. Qanaqa qilib? Jonim, bu Samira. Man hammasini uddalayman. Garovda demak, yetishing mumkin ekanda. Jonim, man hech qachon hech qaysi garovda yutkazmaganman. Yutkazmayman ham. Oldindan katta gapirma. Bari, asalim, san ikkingizni tayyorlayver. I love you like a love song, baby. Urush niyatimiz yo'q. Qanaqadir yordam kerak bo'lsa, bemalol aytaverasan. Mama, I'm a criminal. Kel, tinchlikmi? Yo'q, yana nimadir boshladi shekilli. Nimani boshladi? Bilmasam, hozir bolalar bola tortishib turgan ekan, jahlim chiqib ketdi. Ha, bo'pti, bor sen darsingga. Mama, I'm a criminal. Assalomu alaykum, aka. Mama, I'm a criminal. Bitta ishni ham eplolmading. Aka, man Bo'ldi, qo'y. O'zim hal qilaman. unda O'zingni turaversin tur. Mana yangi kelgan bola bilan tanishtirib qo'ysang bo'ladi. Голыми руками или в руках Yonimizga olamiz. O'shamami? Nimaga ichyapsan? Suvda jonga tegib ketdi. Qiyos olib ketganlar kim edi? Tanimayman. Bugun vaqting qanaqa? Nimaga? Bitta joyga o'tib kelishimiz kerak. Farqi yo'q. Darsdan keyin borib kelamiz. Rahmatjon, Stadionda bo'laman. Bugun bo'shmisiz? Nimaga? Kechga biror joyga borib yaqindan tanishib olarmidik? Shart emas. Nega? Qizingiz bormi? Yo'q. Shundoq красавчик bolani qizi bo'lmasligi g'alati emasmi? Qizim yo'q deb любой bilan yuravermayman. Man ham любой emasman. Ko'ramiz. Samiradan ehtiyot bo'ling. Siz ustingizdan sport o'ynagan. Gaplashganda boshqa bahona topa olmadingmi? Man hazillashmayapman. Nima xohlayapsan o'zi mandan? Bilganingizni qiling. Xo'p, aka. Boramiz. Ketdikmi? Ketdik. Menga qara. Qiyosni olib ketishdan oldin yonida bitta bola kelgandi. O'sha kim edi? Ha, narigi ko'chadagi maktab paxan ekan. O'shami? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Rahmatjon, bular Xurshid akam. Shu territoriyaga qaraydilar. Ko'p bolalarga ish beradilar. Shu qator sanga ham. Lekin sen nima qilding? Qila olmading. Xullas, ishimiz mana bu narsadan iborat. Mana shunaqa ishlar ukam. Shunga Bunga nima deysan? Ol. O'zing ol. Sher. Ehtiyot bo'l. Kichkina bo'lsa ham дух i baland. Chatoq va Aka. Ana o'sha nima bo'ldi?